Assalomu alaykum, aziz kitobxon. Men Urganch tuman axborot kutubxona markazi o'quv zalining kutubxonachisiman. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2019-yil 15-oktyabr kuni Ozarbayjon poytaxti Baku shahrida bo'lib o'tgan Turkiy davlatlar hamkorlik kengashining 7-chi sammitida tashkilotga a'zo davlatlar adabiyotining eng sara namunalaridan iborat Turkiy adabiyot durdonalari deb nomlangan 100 jildlik kitoblar turkumini har bir mamlakatning ona tilida nashr etish g'oyasini ilgari surgan edi. Ushbu ezgu tashabbus asosida birinchi bo'lib O'zbekistonda mana shu muhtasham adabiy majmua yaratildi. Mazkur keng ko'lamli, zalvarli badiy silsilaga umumturkiy adabiyotning eng yutuq namunalari O'zbekiston, Turkiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Ozarbayjon, Turkmaniston va Vengriya davlatlarining atoqli shoir, adib va mutafakkirlarining asarlari kiritildi. Turkiy tili davlatlar orasida ilk bor ro'yobga chiqarilgan ushbu yirik loyiha ona yurtimizda madaniyat va san'atga ko'rsatilayotgan ulkan g'amxo'rlikning xalqimizning qardosh xalqlar va ularning so'z san'atiga nisbatan yuksak hurmat ehtiromining ramzidir. Kitobni sev. Aziz inson, odam ersang kitobni sev. Kitob ichra hidoyatni Xitobni sev. Ikro debon nido keldi, xiro uzra. Bo'lsang agar chin odamiy kitobni sev. Kitob o'qib lazzat topdi allomalar. Hikmat topib hurmat topdi allomalar, shundan hakka qurbat topdi allomalar. Aziz inson, dil hamdami kitobni sev. Kitob ozor bermas, seni ko'p shod qilur. Gunohlardan tiyib ko'ngling obod qilur, kitob faqat yaxshilikka irshod qilur. O'qiganning qolmas g'ami kitobni sev. Aziz kitobxonlar, biz sizlarni kutubxonaga kelib, turkiy adabiyot durdonalarini o'qishingizni tavsiya qilamiz. Sizga xizmat qilishdan mamnunmiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Hurmat bilan Axborot kutubxona markazi.